o'g'limizning fayzi edi xursand bu vijon, sozlari har darga edi go'yo darmon. Endi esa o'rni boshida uy jimjit, yuragimda qoldi bitmas katta armon. Choy ichgan joylari qoldi-ku bo'sha, asolari turgandir devorga tirab. Har tongda kutarman kelar deb o'xshab, sog'inch azobidan ketaman dodlab. Buvamning duosi panoh edi bizga, yo'limiz yoritgan chiroq edi bizga. Qaddi bukilsa ham g'ururi bukilmas, suyansa bo'ladigan tog' edi bizga. Eslayman hikmatli gaplar aytardi, har bir so'zi qalbga huzur qaytardi. Yaxshi yomon kunda boshimizni silab, bizni yomonlikdan doim asrardi. Qabrining ustida o'sgan giyohlar go'yo shivirlaydi aytib vidolar. Buvajon sizni juda so'nindik, hamroh bo'lsin biz qilgan duolar. Xudo rahmat qilsin joyingiz jannat, siz bergan tarbiya bizga bir san'at. Garchi jismingiz tuproq bag'rida bo'lsa, yurakda yashaysiz to abad birga. O'tgan kunlar qaytmas, tushdek o'tdi ketdi. Ajal o'z hukmini hammaga aytdi. Faqat xotirangiz o'chmas bir chiroq, siz ketgan manzilar qaytmas bir yiroq. Siz bosgan izlarda qoldi xotira, termulsam suratingiz bo'larman xira. Siz bergan saboqlar umr yo'limiz, sizni unutmoqlikka yo'qdir haqqimiz. Ruhingiz shod bo'lsin hoji buvijon, duoyimiz sizga borar begumon. Jannatda uchrashish umidi bilan yashaymiz yodingiz qilib biz darmon. Doim yodimizda siz xursand buvijon, doim yodimizda siz hoji buvijon. Sizni esladim nabirangiz Elbekjon.